Yaroqlagan uylaring chang bo'lsa ham siqilma. Ro'zg'oringda bir nima kam bo'lsa ham siqilma. Yashang, yashang. Yo'qchilikda kunda bir jang bo'lsa ham siqilma. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizlar yeb qirga. Yalab uxlagan uying kelinlarga qoladir. Sendan keyin kim bilar, ne kuylarga soladir. Yashang. Bolam, chaqam, uyim deb olaverma xavotir. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizlar yeb qirga. O'lsak, bolalarimiz qabrimizgacha boradi. Qiyomatda qay biri gunohimizni oladi? Elni ko'rsin deb dod voyini soladi. O'g'lim yeb o'rga ketar, qizlar yeb qirga. To'rt pul topsang, yarmini keksalikka olib qo'y. Yig'ib eski nimchangning cho'ntagiga solib qo'y. Bolalaring pul desa, nafaqangdan nolib qo'y. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizlar yeb qirga. Barchamizning o'g'limiz yeb o'rga, qizimiz yeb qirga ketaversin. Shularning ulug' yaxshi kunlaridan Alloh hech birimizni benasib aylamasin. Hammalaring yaxshi kayfiyat bilan yaxshi dam olib, sog' salomat bolalaringning bag'riga borishda Allohdan so'rab qolaman. E'tiborlaring uchun rahmat. Amin.